Dedi. Keçə paytaxtımızda Özbekistan Savda Sanat Palatası və Birləşkən Millətlər Təşkilatı Tərəqqiyat Dəsturunun Özbekistan Biznes Forumu qoşma layihəsi, Özbekistan Respublikası Xotin-Qızlar Komitəsi, Özbekistan Respublikası Mərkəzi Bankı həmkarlığıdə Özbekistanda tədbirkar ayol üçün hüquqi və iqtisadi imkaniyyətlərini kengaytirishə bağışlanğan seminar təşkil etildi. Tadbir tafsilotlari muhbirimiz Fahriddin Samadov lavhasida. Keyingi yillarda mamlakatimizda kichik biznes va tadbirkorlikni rivojlantirish uchun keng imkoniyatlar yaratib berilyapti. Bugungi kunda tadbirkorlar tomonidan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlar nafaqat ichki bozorimizni to'ldiryapti, balki xorijga ham eksport qilinyapti. Xo'sh, bu jarayonda ayol tadbirkorlarimizning hissasi qay darajada? Tahlillar shuni ko'rsatadiki, ayollar tadbirkorligi umumiy tadbirkorlik subyektlarining umumiy sonini atigi 10%ligina tashkil etadi va bu esa bevosita mana shu boshlang'ich kapitalning mavjud emasligi yoki bo'lmasam zarur bilim va ko'nikmalarning yetishmasligidir. Va bugungi mana shu seminar trening davomida mana shu bank xodimlari va bir necha o'sha malakali mutaxassislar tomonidan ayollarimizga bevosita biznesni qanday yo'lga qo'yish va bunda nimalarga ko'proq ahamiyat berish kerak, shuningdek tijorat banklarining o'sha kreditlash imkoniyatlari ham batafsil ma'lumotlar berildi va bugungi mana ko'rib turganingizdek, ayollarimiz bir necha guruhlarga ajratilgan holda o'zlarining mana shu biznes g'oyalarini taklif etishmoqda. Seminarda ta'kidlandiki, ayollar tadbirkorligi bu moliyaviy sektor uchun hali o'zlashtirilmagan, biroq istiqbolli bozor. O'tkazilgan tadqiqotlarga ko'ra, ayol tadbirkorlar bilan hamkorlik qilish banklar uchun foydalidir, chunki ular o'z kreditlari bo'yicha nisbatan kamroq defaultga yo'l qo'yadilar. To'lovlarda intizomga amal qilish bilan ajralib turadi. Qolaversa, jamg'armalarni shakllantirishga moyilligi nisbatan ko'proq. Bir so'z bilan aytganda, ayollar biznes sohasida mas'uliyatni chuqur his qilishi bilan ajralib turadi. Barcha banklar tomonidan ayollarimiz hamda kollej bitiruvchilarini kreditlash yildan yilga tez sur'atlarda rivojlanmoqda. Bunga asosan davlatimizning katta e'tibori ham sabab bo'lmoqda deb o'ylayman. Bugun ham barcha banklardan kredit xodimlari yig'ilib, kichik biznes va xususiy tadbirkorlikda ayollarning faoliyatini o'rni va bunga yondashuvini yangicha, ya'ni jahon andozalari darajasida tajribalar almashish uchun yig'ilishgan. O'ylaymanki, 2 kunlik seminarimiz juda ham yaxshi o'tadi deb hisoblayman. Seminar jarayonida ishtirokchilar bir nechta guruhlarga bo'lingan holda o'z biznes rejalarini ishlab chiqib, mutaxassislarga havola etishdi. O'z navbatida bank xodimlari genderlik kreditlash xususiyatlari to'g'risida tadbir ishtirokchilariga atroflicha ma'lumotlar berdi. Seminar bugun o'z ishini davom ettiradi.